Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, bugun yana qiynalib qolgan yurtdoshlarimizdan 10 tasiga yordam beramiz. Buni oldingi videoni kommentariyalarini o'qib ko'rdim. Mirktaylar yozibsizlar. Bu opa singillarimizni internetga chiqib ko'rsatish shart emas edi deb. Do'stlar, men realni bor muammoni ko'rsatyapman. Yana opalar haqiqatdan majbur bo'lgandan keyin videorolik qilib yuborishdi. Eng avvalo o'zlari uchun emas, farzandlari uchun so'rayapti. Shuni inobatga olib, kommentariy yozishdan oldin o'ylab ko'rishlarini maslahat bergan bo'lardim. Balki kimdir shu kommentariy yozayotganlarni farzandi bo'lmasa kerak. Aynan odam farzand uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi. Bu gap bilan demoqchimanki, o'sha yordam berilgan opalarga opalarni ko'rib yana bir necha insonlar yozishdi bizga. Aynan mana shu 3-chi opaga yoki oxirgi opaga yordam bermoqchimiz. Telefon nomerlarini bersangiz deb yozishdi. Telefon nomerlarini berdik, yana odamlar qo'shimcha ularga yordam berishdi. Demak, ushbu video roligimizda yana 10 kishiga yordam beramiz. Keyin yana aytdim, WhatsAppga ham yozinglar yordam bermoqchi bo'lgan insonlar deb. 4-5 kishiga atklik nutsa qildi. Hozir ular ham aytishyapti, biz ham qanaqangidir ehson qilmoqchimiz. Aynan shu Sankt-Peterburg shahrida qiynalib qolgan opaxonlar yoki onaxonlar bo'lsa, bizga yetkazing. Biz o'zimiz shu produkta qilib olib bermoqchimiz deyapti. Demak, shunday qilamiz. Do'stlar, Sankt-Peterburgda qiynalganlar bo'lsa, yozinglar. Uylarga kerakli bo'lgan mahsulotlarni yoki pulni olib borib beramiz do'stlar. Demak, hozir uyga kiramiz va 10 kishini yana shu video roligini ko'rsatamanda, 10 kishiga yana pul perevod qilamiz do'stlar. Ushbu video rolikni qo'llab-quvvatlanglar, like bosib kommentariy yozinglar. Ketdik uyga. Demak, do'stlar, mana hozir operator Pahlavonning uyiga keldik va 10 odamga hozir birdaniga pul o'tkazdim. Kechagidek har birtasiga o'tkazib, montaj jarayoni qiyin bo'lyapti. Çünkü tezroq bo'lish uchun hammaga pul o'tkazib bo'ldim. Pul o'tkazib bo'lib, mana endi video roliklarni ko'rib chiqasizlar. 10 kishi va'da berganimda yana aytmoqchiman, kimdaki agar yordam bermoqchi bo'lsa, bemalol bizning danlarimiz pastda turibdi yoki WhatsAppga yozsanglar, shu kim qiynalib qolgan bo'lsa, o'shalar nomerini, telefonini beramiz, o'zlar yana yordam qilasizlar. Demak, video rolikni ko'ramiz do'stlar. Assalomu alaykum. Aziz o'zbeklarimiz, vatanimiz, yurtdoshlarimiz. Mana shu yurtimizga kelgan, shu to'y ekan, mana karantinda sabr qilib o'tiribmiz uyda, ishsiz. Dokumentimda ham so'rovi tugadi. Osh ovqatga qiynalsak ham produktlarga sabr qilib o'tiribmiz. Agar yordam bermoqchi bo'lgan musulmonlarimiz o'zlaridan ortib qolishsa, yordam berishsin. Qo'l oyog'imiz hech qayerga yetmayapti, uyda o'tiribmiz, boriga shukr qilib. Kvartiralarga qarz bo'layapmiz. Dokumentlar so'rovi tugagan. Ishga chiqaylik desak, ishga mumkin emas. O'tiribmiz. Alloh sabr bersin hammamizga. Bolalarimiz bag'riga eson-omon yetib olaylik. Avvalambor. Assalomu alaykum ustam aka. Bizlar karantin tufayli juda ham qiyin ahvolda qoldik. Xo'jayinim tayyorlagan fermada ishlaydi. Ularning ham ishlari yopilgan karantin uchun. Bizlar juda ham hozir qiyin ahvoldamiz. Kvartiramiz kelyapti 15-da, 15-da berishimiz kerak 7,5 ming. Ya'ni yeb ichishga ham juda ham qiynalib qoldik. O'zim ishlamayman, o'zim uydaman, ikki qatman. Juda ham qiyin ahvolda qoldik. Iltimos, sizdan yordam berishingizni so'rayman. Bizlar Lomonosovskiy metroda turamiz. Iltimos, yordam berishingizni so'rayman. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Men Xolmanova Zuhra, Navoiy viloyati Xatirish tumanida tug'ilganman. 2,5 yil bo'ldi, Peterga keldim. Mana o'g'limni davolataman deb. Mazasi yo'q, og'ir tug'ilgan. 15 kun reanimatsiyada yotganmiz.
O'zi 5 dan oshgan yoshi. Yaxshi gapira olmaydi. Yaxshi yura olmaydi. Yursa ham ko'p yiqiladi. Assalomu alaykum Rustam aka. Bizga yordam bering, iltimos. Agar qo'lingizdan kelsa yordam bering. Mana 3 oydan beri erim O'zbekistonga ketdi, dokument almashtiraman deb ketdi. Qaytib kela olmay qoldi. Kvartirasizmiz, 2 oy kvartiraning pulini bera olmaganimiz uchun bizni kvartiradan haydab yubordi. Birovlarga iltimos qilib yalinib yolvorib mana hozir vagonchada turibmiz. Sharoit yo'q. Mana o'tir, o'tirib tur. Mana kanisterda qayerlardandir suv olib kelaman. 3 bolani yolg'iz tashlab ketyapman suv olib kelish uchun. Mana o'g'lim 3 yashar. Qizim 2 yashar. Mana bu bolam 2 yarim oylik. Qo'llaringizdan Да, здравствуйте. Вы тоже оказались в сложной ситуации. Ребенку сейчас очень нужны деньги, поэтому я это видео отправляю вам, Рустам. Ассаламу алейкум, хурматли Рахмон ака. Бизларга хам озроқ ёрдам қилсангиз, бошимиз осмонга етарди. Мана шу қизчам Амина. Бизлар просто ҳозир 16-чи марттан бери ишсиз ўтириб қолдик. Pampersimiz ham qimmat, smessimiz ham qimmat. Boquvchimiz yo'q. Internetga chiqishni xohlamayman, lekin endi boshqa ilojimiz ham yo'q. Uyda qoldik, mana o'tiribmiz uyda. Assalomu alaykum Rustam aka. Men to'rtta qizim uydamiz. Hozircha ishlar to'xtab qoldi kvartiramizga. Kaniyamizga ozgina yetishmovchilik bo'lyapti. Shunga yordam bersinglar. Iltimos. Mana bu o'g'lim. Mana bu qizcham. Assalomu alaykum Rustam aka, yaxshimisiz? Yaxshi Rustam. Mana mayda akam Rustam aka. Mana kattam. Mana Rustam aka. Erim tashlab ketdi. Shunga hozir qiynalib qoldim. Yordam so'ramasam bo'lmayapti aka. Mana bollarim och qolib qoldi. Shuning uchun mana bunisi kashayidi 3 oylik qiynalib qoldim shu kashayishiga. Mana aka iltimos yordam qilib yuboring. Boshqa sizdan boshqa aytadigan odamim qolmadi aka iltimos. Assalomu alaykum. Mani ismim Saidova Shahnoza. Tokio City restoranida ishlayotgandim. Hozirgi kunda restoran yopilgani sababli kvartira puli yeb ichishga juda ham qiynalib ketdim. Joyim men birinchi kelgan sababi bu yerda ayol kishi bor edi. Men bu yerda kelib ishimni picha ana qo'yganimda aprel oyida xo'jayinim kirish kerak edi. Lekin karantin bo'lgan sababli xo'jayinim kela olmadi. Iltimos yordam beringlar. Shuni so'ramoqchi edim. Oldindan katta rahmat. Do'stlar, mana video rolikni ham ko'rib chiqdinglar. Hozir haqiqatan kimdir gapirarmiz, o'l o'ng qo'ling bilan berganingni chap qo'ling ko'rmasin deb. Yo'q do'stlar, bu aslida motivatsiya boshqalar uchun. Chunki men video qilib ko'rsatganimdan keyin juda ham ko'p odamlar telefon qilishib, biz ham yordam bermoqchimiz deyishdi. Berdim nomerlarni, odamlar ham yordam qilishdi. Mana shu video rolikni ko'rib, baribir kimdir qo'shnisiga yoki yaqiniga, qarindosh urug'iga yordam qiladi. Shu maqsadda qilinadigan narsalar. Bu challenge bo'lib ketdi-ku. Aynan xudo bizni boshimizga mana shu karantinni, koronavirus keltirgandan keyin hamma bir-biriga mehribon bo'lishni o'rgandi. Bir-birini esdan chiqarmayapti, hech kim telefon yoki sovg'a salom yoki pul bilan.
Mana shu narsalar uchun qilinadigan narsalar. O'ylaymanki, videoni rolikni qo'llab-quvvatlaysizlar, like bosib, kommentariy yozasizlar. Assalomu alaykum do'stlar, endi kelgusi video roliklarda ko'rishguncha xayr vatandoshlar. Omon bo'ling.